Ассаламу алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 4 май 2023-жылы биз түштө окусам сиздерди тааныштырабыз. Ошону менен бирге бизден алысбай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Дагы бир айта кетер нерсе, пособие, соцпенсия түштү. Алып алыңыздар. Банктар эртең 10га чейин иштебейт. Шоңо биз бүгүн канча болуп калды экен курс маалымат алып беребиз сиздердин. Ошону менен бирге эртең 9 май күнү Жогорку Кеңештин депутаты Коргонбай уулу Жусупбек депутат, Ноокат районунун депутаты күрөш берет, чоң күрөш. Келип эс алып, көчө көрүп кетсеңиздер болот, урматтуу туугандар. Кеттик анда, банкты жана көрүшөбүз. Урматтуу туугандар, рубль көтөрүлүптүр. Көрүп койсоңуздар болот. 87 сом доллар, 96 сом 20 тиын евро, 1095 экен рубль. Урматтуу туугандар, караңыздар, рубль көтөрүлүп калыптыр, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, азыр Капитал банкка келип, Капитал банк 87 сом доллар, 96 сом 20 тиын евро, 1095 экен бул жердечи рубль. Урматтуу туугандар, караңыздар. Капитал банкты ошондой экен. Урматтуу туугандар, эң күчтүү мына Бай Түшүм банк деген, караңыздар. 87 сом доллар, 96 сом 40 тиын евро, 1098 экен бул жердечи рубль, урматтуу туугандар, караңыздар. Көрүнүп турат, туугандар. Ошол. Урматтуу туугандар, пул алмашуу жайга келип, бул жерде 87 сом 40 тиын доллар, 1090 рубль, казак теңгеси 0,17 тиын, өзбек суму 0,75 тиын экен. Караңыздар, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, биз азыр Азия банкка келдик. Азия банкта 87 сом доллар, 96 сом евро, 96 сом 50 тиын евро, 1097 экен бул жерде рубль. Урматтуу туугандар, караңыздар. Урматтуу туугандар, ушул менен Ноокат Кабар 24 каналы сиздер менен убактынча коштошот. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Банк эртең эртеден баштап иштебейт 10га чейин. Ошого карата биз эки эле банк иштейт. Доскредит банк менен Капитал банк иштейт экен, ошондон маалымат алып берип турабыз. Лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Келе жаткан майрамыңыздар мубарек болсун. Ошону менен бирге пенсия, пособие, пенсия, соцпенсия алгандар алып алыңыздар демекчибиз. Түштү. Азыр очур жок. Ноокат шаарына түштү, башка райондордо да түшсө керек. Урматтуу туугандар, түшкү тамакта таттуу болсун демекчибиз. Дайыма сиздердин кызматыңыздардан Ноокат Кабар 24 каналы. Өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынын атынан майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Келе жаткан 9 май майрамыңыздар менен.